Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga adenomiyoz kasalligi haqida ma'lumot beramiz. Demak, bachadon shilliq qavatidagi bez hujayralari mushak qavatiga o'sib kirishi natijasida adenomiyoz kasalligi rivojlanadi. Buning hisobiga bachadon o'lchami 2-3 barobar kattalashadi. Adenomiyoz ko'pincha 35-50 yoshdagi ayollarda uchraydi. Bazı ayollarda adenomiyoz bilan birga endometrioz va fibromalar ham aniqlanadi. Demak, adenomiyoz kasalligining keltirib chiqaruvchi sababi aniq emas. Bu kasallik bir marotabadan ko'proq tuqqan ayollarda uchrash ehtimoli ko'proq hisoblanadi. Demak, adenomiyoz kasalligining belgilari: dismenoreya, ya'ni menstruatsiyaning ko'p va og'riqli bo'lishi, bundan tashqari kichik taz, ya'ni sohasi, kichik chanoq sohasidagi noaniq og'riqlar, orqa peshob, ya'ni to'g'ri ichak va qovuq sidik tufayli sohasida, ya'ni bosim hissi paydo bo'lishi. Bundan tashqari dispareuniya, ya'ni jinsiy aloqa vaqtida ayollarda og'riq paydo bo'lishi. Bundan tashqari odatda belgilar menopauzadan keyin, ya'ni pasayadi yoki yo'qolib ketadi. Adenomiyozning diagnostikasi. Demak, ginekolog shifokorlar bachadon hajmi kattalashganini, yumaloq shaklga kirganini va odatdagidan yumshoqligiga qarab shubha qilishadi. Demak, diagnoz qo'yish uchun transvaginal ultratovush tekshiruvi va MRT qilinadi. Demak, adenomiyoz kasalligining davolash. Uni davolash, ya'ni bir qancha yana usullari mavjud. Demak, birinchi levonorgestrel, ya'ni spirali, BIV, ya'ni bachadon ichi vositasini, ya'ni bachadon ichiga qo'yilgandan keyin undan sintetik ayollar gormoni chiqadi va ayollardagi dismenoreyaga, ya'ni yordam beradi. Ya'ni menstruatsiyaning ko'p va og'riqli, ya'ni bo'lishini oldini oladi. Keyingisi peroral kontraceptiv, ya'ni usul, bunda homiladorlikni, ya'ni saqlaydigan dorilarni ham tavsiya qilish mumkin. Bundan tashqari og'ir holatlarda bachadon olib tashlanadi, ya'ni gisterektomiya deyiladi. Bundan tashqari holatiga qarab simptomatik davolash mumkin. Og'riq qoldiruvchi, ya'ni analgetiklarni yoki qonni to'xtatuvchi, ya'ni dorilarni, ya'ni buyuriladi. Demak do'stlar, adenomiyoz kasalligi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'lig'ini asrang. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum.